Mana shu ovqatlaninglar, qornim ochdi. Voy, mani pulim yo'q. Bu unaqa qimmat emas. Bu qimmat joy, bilaman-u man. Ko'p narsa aytmayman, ozgincha narsa aytaman. Pulingiz yetadi. Bo'pti, yur. Hozir boplayman. Rahmat. Kir. Nima buyurtma qilasizlar? Menga birinchisigachi мужской каприз bering, женский каприз bering, xinkali bering, мясной суп bering, steyk bering eng kattasidan. Примерно o'rta прожарка da bo'lsin. Undan keyin desertigachi vafli bering, ягодный eng kattasidan. Sizgachi? A, yo'q, menga hech narsa kerak emas. Yaxshi o'tiringlar. Nimalar zakaz qilib tashlading? Qimmat emas, unchalik ko'p narsa zakaz qilmadim. Bilaman man bu yerda qanaqa narxligini. O, pulim yo'q, to'lolmayman man uncha narsani. Hozir ko'rasiz, arzimagan summa bo'ladi. To'y deymi? Nimadir zakaz qilgani? Yo, to'yda qornim. To'rtta odam ovqatini yeb qo'yding, bilasanmi? Hichamda bir kishini ovqati bilan hammasi. Shot beraverasizmi? Marhamat. Rahmat. Chiqaring pulingizni, chiqaring. Bir sharmanda bo'lingchi. Nima qilarkanlar? Telefon tashlab ketarmikanlar? Yo, pollarni artarmikanlar? Bopiladimi? I? Iye? Tushunmadim. Boplash mana shunaqa bo'ladi. Yaxshi qiz. Ha? Shu to'lab yuboring. Voy, menda pul yo'q-ku. Bilmayman, sizni to'lab yuboradi deb aytdilar. Nechi pul bo'pti? 1 million. Mana shu o'zigimi olib turing. 1,5 million turadi-da. Ertaga pulni berib olib ketaman. Hop. Rahmat. Uf. Ey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Ana mashinaning orqasida yuring, aka. Ha, bo'pti, o'tiring, o'tiring. Battar bo'l. Tezroq haydasangizchi. Shoshilmang, qayoqqa shoshilasiz? Mana ketyapmiz-u. Yana 1 million pul ishlab olishni xohlaysizmi? Ha, xohlayman. Kim xohlamaydi? Bu nima qilyapsiz? Ko'z bormi? Ha, mani qizingiz mani miyamga chiqib yubordi. E, menga qarang. Akani 1 millionni berib yuboring. Restoran bilan расчет bo'lamiz. Voy, jinnimisan san? Давай, давай, qani pulimni bering mani. Qanaqa pul? Nima deyapsiz? Boplash mana shunaqa bo'ladi. To'xtab turgan mashina uryapsiz kim? Mani registratorim bor, qizni nima deganlari hammasi tushgan. Manga ikkaloving kelishib olib, mani boshimni qotirmalar. Pulimni bering mani. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingiz bosing, hozir hal qilamiz. Mana texpasport. Men sizga ertaga pulingizni berib, buni olib ketaman. Bo'ladimi? Kelishdik. Bunaqa qilmanglar, aka. Nima qilganing endi bu? Nima qildim? Bir qildim. Siz meni 1 millionga tashlab ketdingiz. Men ham sizni 1 millionga tushirdim. Qanaqa bir? Qanaqa bir? Bo'pti, kipishot qilmang, haydang, kofe olib beraman. Ey, kofeinga sani. To'xta, san pulni qanaqa to'lading? O'zigimni tashlab keldim. Hozir yo'q joydan 2 millionga tushdikmi? Men emas, siz tushdingiz. Nima, men tushaman? Babisi to'laysizmi? O'zi